Avustralya bilan o'yindan keyin jamoamizda tiklanish uchun yetarlicha vaqt bo'ldi. To'liq tiklanib bo'ldik deb o'ylayman. Ertangi o'yinga tayyormiz. Xudo xohlasa ertaga g'alaba qozonib keyingi bosqichga yo'l olmoqchimiz. Guruhdan chiqqandan keyin o'zi to'g'ri aytdingiz. Kuchsiz jamoani o'zi bo'lmaydi. Kecha Tojikistonni ko'rdik. Qo'shnilarimizni g'alaba bilan tabriklaymiz. Bizni ham maqsad xudo xohlasa ertaga g'alaba qozonib keyingi bosqichga chiqish. Tailandni o'rganganingizda qaysi jihatlar sizga ko'proq ularni masalan kuchli taraflari sanab bersangiz? Qaysi taraflar kuchliroq ko'rindi? Tailand pas o'ynaydigan komanda ekan va ko'proq oldinga atakaga chiqishga intiladi. Paslari ham, ochilishlari ham. Endi bu yog'ini ertangi o'yinda ko'ramiz. Tayyorgarlik yaxshi. Bu play-off o'yini nokaut seriyasiga o'tkazgan jamoa chiqib ketadi. Har ehtimolga qarshi ba'zi penaltilar seriyasiga ham tayyorgarlik ko'ryapsizlar mashg'ulotda. Biz endi 15 daqiqa ko'ramiz, yo'qni ko'ramaymiz. Penaltilar seriyasiga tayyorgarlik ko'rmaymiz-ku. Hammasini xudo xohlasa o'yinda hal qilishga harakat qilamiz. Чуть-чуть скретч и потом начинаем. Давай. Синий. Ready, Otash?